Assalomu alaykum va rahmatulloh. Mana obyektimiz o'z nihoyasiga yetayotib qoldi. Va bu yerda eng so'nggi ishlarimizdan tokchalarimiz qoldi va bunda atachinta ishlarini olib boryaptilar. Ishlayapmiz. Mehrda beryaptilar ekan. Ya'ni bu tokchalarimiz asosan kitoblar uchun, kitob qo'yiladigan joy. Bu yerda palma barglari bilan ozroq ishlov beriladi. Tilla svet bilan. Va bu yerda har birida kabel tashlanib ketilgan. Svetillik. Va luystra qo'yiladi tepaga. Shu bilan ishimiz. Va bu garderobimiz. Kiyim javonlari.